Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Bir kişi savol beribdilar: men oliy ma'lumotliman, Qur'onni ham, injilni ham, tavrotni ham, zaburni ham tarjimalarini o'qiganman debdilar. Ko'p kitoblar o'qigan ekanlar, yuzlab diniy kitoblar o'qiganman, darslar eshitganman, lekin negadir namoz o'qimayman debdilar. Nega menga hidoyat berilmayapti? Nimaga men bir gunohim uchun jazolanyapmanmi debdilar. Muammo shundaki, siz Alloh taologa mana shunaqangi yomon gumon qilib turganligingizda, nega menga hidoyat berilmayapti deb turganligingizda, sizga hidoyat kelib bo'libdi-ku, qanaqa hidoyat berilishi kerak? Siz endi bunda dangasalik qilyapsiz yoki kibr qilyapsiz, xolos. Sizga hidoyat kelib bo'lgan, shuncha kitob o'qigan bo'lsangiz, shuncha dars eshitgan bo'lsangiz, siz Allohni endi ayblamang. Alloh ularga hidoyatni bergandek sizga ham hidoyatni beribdi mana. Hidoyat keladi. Insonga yopishib olmaydi hidoyat, meni ushlagin deb. Insonga yopishib olish kerak. Alloh taolo shuning uchun qarang, hidoyatni tutish haqida Qur'onda nima degan? Va tasimu bihablillahi jami'a. Ehtimol shu oyatni o'qigan bo'lsangiz kerak, Qur'onni o'qib chiqqan bo'lsangiz. Hammalaring Allohning arqonidan i'tisom degani mahkam tutinglar degan. Va bu din meni yetalab olib ketadi o'zi degani emas, siz mahkam tutishingiz kerak, bu ilingan ilashib qoladi xolos bu arqonga. Bu mani ushlagin deb hamma orqasidan quvib yurmaydi bu din. Alloh taolo boshqa oyatlarda ham dinni shunaqangi ta'bir qilgan. Tamasha afal yu'min va masha afal yakfur degan masalan. Kim xolisa iymon keltirsin, kim xolisa kofir bo'lsin, jahannam tayyorlab qo'yganmiz degan. Yani din uni orqasidan quvib yurmaydi. Men ushlanglar deb. Bu sizni holatingiz hozir navzubillah xuddiki mana bu yahudlarni holatiga o'xshab ketadi. Yahud siz demoqchi emasman. Yahudlarni holatiga o'xshab ketadi. Yahudlar payg'ambar alayhissalomni tanirdi. Alloh taolo ular haqida gapirgan. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Farzandlarini tanigandek taniydilar ular degan. Rasulullohni. Nega iymon keltirmagan? Chunki ana shu hidoyat kelganda shu meni yetalab ketadi deb o'ylaganda shu osilmagan. Natijada hidoyat qo'lidan chiqqan ketgan. Hadislarda keldiki, bir yahudiy bor edi. Haligi yahudiy Rasululloh hali risolat kelishidan oldin insonlarga qiyomat, jannat, do'zax degan gaplarni ogohlantirib gapirib yurardi. Sahih hadisda kelgan. Endi Makka mushriklari hech qanaqa bu qiyomat degan gapga ishonmasdi. Yahudiylar ahli kitob bu narsalarga ishonardi. Odamlarga shuni da'vat qilib yurardi Rasululloh kelishidan oldin. Shunda bir sahobalardan bir kishi bo'lgan, yosh bola bo'lgan o'shanda, shu majlisda o'tirgan bo'lgan. Mushriklar aytganki, "Voy holingga voy bo'lgur sen." Narg Yahudiyga aytgan. Bu narsa shu haqiqatda bo'ladimi? Qiyomat bo'ladimi? Jannat bo'ladimi? Jahannam bo'ladimi deganda, "Ha" degan. Alomati nima bu qiyomatda desa, aytganki, bir payg'ambar keladi. Mushriklar so'radi, "Qachon keladi?" desa, aytadiki, har bir kichik sahobiyga qarab, "Agar shu bola umrini tugatsa, shu tugatmasidan turib shu payg'ambarga yetadi" deydi. Hadisni shu rivoyat qilgan sahobiy shu bola bo'ladi, o'sha yerda o'tirgan bo'ladi. Shu robiy aytadiki, sahobiy, "Allohga qasam, hech qancha o'tmasdan Alloh rasulini jo'natdi" deydi. "Biz u kishiga iymon keltirdik." Haligi yahudiyga borib, "Ey sen, bizga shuni o'zing bashorat berib yurganding. Mana keldi shu payg'ambar, nega iymon keltirmayapsan?" desa, "Bu men kutgan payg'ambar emas" degan. Kibr qilgan, hidoyat qarang keldi unga. Lekin kibr qilib o'tiribdi. Hidoyat bir lahza u. Shu xuddiki bir chiroq yonib o'chgandek, shu qalbingizga ilib qolsangiz ilib qolasiz. Hozi orqangizdan qo'lib yurmaydi. Ko'p odamlar shunaqada hozir. Mana darslarda eshitadi, tumshug'ini ko'tarib, nima deyaptikan deb eshitadi. Hidoyat unga bor dedi yani. Shunda bir lahza sukut qilib qoladi, qarab eshitib qoladi. Shu bir qalbini to'rida bir narsa o'tib ketadi, shu to'g'ri shu gap degan. Bu daqiqa soniyalar ichida bo'ladi xolos. Shu to'g'ri ko'shurdigan gap qalbidan shunday o'tadi, bir yorish o'tadi ketadi.
Ana shu hidoyat degani. Shu paytda ushlab qolsangiz ushlab qolasiz. Bir payg'ambar jim turadi, keyin yo'q, bekor gap bu. Bekorni aytibdi deydi. Ana bu odam tamom bo'ldi degani. Alloh rahim qilsa yana qaytib unga berar hidoyat bo'lsam qaytmaydi. Ma kana Allohu yudilla qauman ba'da id hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan. Alloh bir qavmni hidoyat qilgandan keyin, qarang, hidoyat qilgandan keyin, ya'ni hidoyat kelib bergandan keyin ularni adashtiradigan emas, hattoki ularga taqvo nimaligini bayon qilmaguncha degan. Ya'ni shu bayon bo'lib o'tib ketadi. Shunda ular mutakabbirlik qilib qabul qilmasdan o'tib ketadi. Yahudlar ham mana shu uchun yahud bo'lib ketgandi. Bir hidoyat nuri yorishgan paytda shuni ushlab qolmagan. Qur'ondagi oyatni qarang, mana xuddi shu mavzuda. Innahu fakkara va qaddar. Summa qutila. Innahu fakkara va qaddar. Bu o'zicha fikr qilib chamaladi degan. Mushrik haqida aytgan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shunaqa qilib Rasulullohni Qur'onni o'qiyotganliklarini eshitganda kelib bir pas sukut qilib eshitib qolib, bu haqku degan. Nimaga biz bo'yin tolyapmiz degan. Bir muddat fikr qilib o'ylanib qolgan. Keyin yo'q, bu to'g'ri kelmaydi baribir bizga degan. Summa qutila kayfa qaddar. Alloh taolo aytayapti, halok bo'lgur, qarang, qanday fikrlab ko'rdi deyapti. Summa nazar, keyin qarab qoldi. Summa abasa va basar, keyin yuzini burishtirib teskari qarab ketib oladi degan. Faqala in hada illa sihru yu'sar degan. Abu faqat bu sehr kutib ketdi degan. Qarang, hidoyatni lahzada keldi, mahrum bo'ldi lahzada. Shu bilan kofir bo'lib o'lib ketdi, najas bo'lib. Ko'p odamlar ham hozirgi kunda na'uzubillah shunaqa. To'g'ri, ba'zilar kofir bo'lib o'lib ketmaydi. Lekin hidoyatda ham martabalari har xilda. Payg'ambarlar hidoyati bilan shu jannatni darvozasiga osilib qoladigan bir mu'minning hidoyati barobar emas-da. Alloh taolo insonga hidoyatni ushlab qolishligini ana shu qalbini tozaligi evaziga beradi. Kibr, hasad, manmanlik, mutakabbir hammasini yig'ishtirib qo'yib, shu onadan tug'ilgandek bo'lib qarash kerak. Qur'on sunnat kelganda. Otamidi, shayximidi, mazhabimidi, domlamidi demasdan, o'zim 3-chi yil o'qigan ilmimidi demasdan, shu bir haq nazar bilan qarash kerak. Qo'y hammasini shuni qaraylik, qan nima deyapti? Ana shu odam hidoyat topadi. Yahudlar johilmas edi Rasululloh sallam kelganda. Mana aytayapman-ku, o'g'lini tanigandek tanirdi, Alloh aytib qo'ygan Qur'onda. Nega shuncha ilm foyda bermadi ularga? Chunki shu mutakabbirlik qildi. Haq kelganda, yo'q, emas deb turib oldi. Bu odam hech qachon hidoyat topmaydi endi. Rasululloh taolaga kelib aytganlari ham bo'lgan. Rasululloh zaharlashgan. Endi yemoqchi bo'lganlarda qo'y Rasulullohga xabar qilgan. Zahar borligini. Shunda Rasululloh yahudlarga borib, sizlardan bir narsani so'rayman. Rostni aytasizlarmi deyishgan? Ha, so'ragin deyishgan. Otalaring kim deganlar? Otamiz paloncha degan. Yolg'ondan o'zlarining otasidan boshqaga nisbatini berib aytishgan. Shunda yolg'on aytyapsizlar. Otalaring paloncha deganlar. Ya'ni bular Rasulullohni sinab ko'rgan. Qani otamizni boshqaga nisbatini bersak biladimi yo'qmi degan. Bilsa haqiqatan payg'ambar deyishganda, qarang, bildi Rasululloh. Otalaring emas, otalaring paloncha deganlar. Keyin yana bir narsani so'rayman. Shu qo'yga zahar sizlar soldinglarmi degan. Ha degan. Nega soldinglar degan? Agar payg'ambar bo'lsang, senga ta'sir qilmasdi degan. Agar payg'ambar bo'lmasang, sendan qutulmoqchi bo'ldik degan. Endi qarang, ta'sir qilmadimi Rasulullohga mana? Bildi demak payg'ambarlikni, o'zi tilidan osilyapti mana. Nega iymon keltirmagan? Sen arablarga kelgan payg'ambarsan, bizga emas degan. Hozir odamlarda ham na'uzubillah shunaqa gap bo'ladi. Ha, bu ham o'zichada deydi. Nega o'zicha bular? Bu din hammaga kelgan. Bu Qur'on sunnat hammaga kelgan. Bu o'zichada degan odamlar Rasululloh taolaning so'ziga yolg'onchiga chiqarib qo'yadi. Va kana nabiy yub'atu ila qaumihi xosatan va bi'istilan nasi kaffatan. Rasululloh aytganlarki, oldi u payg'ambarlar o'zining qavmiga xos kelardi.
arabga bitta payg'ambar, rusga o'ziga bitta payg'ambar, hammasiga bitta payg'ambar va men esa jamiki insonlarga yoppasiga jo'natildim deganlar. Ha bu o'ziga deb ham degan gap ketmaydi. Hamma birta Rasulullohning sunnatiga, Allohning kitobiga qaytish kerak. Mana shu hidoyat degan. Sizga ham mana Qur'on sunnat kepti, mana bilibsiz shu narsani. Endi bu siz faqat dangasalik yoki kibrdan boshqa narsa sizni man qilmayapti bunda. Shu ikki narsa bo'ladi. Shuni bilingki, siz oddiy bir dehqon ko'chada yurgan odamdagi unaqangi insondan ko'ra qiyomatda qattiq so'ralasiz. Chunki Alloh taolo mana ilm haqida nima degan? Ko'pchilik bu oyatlarda ilmni fazilatiga dalil qiladi, aslida ilmni mas'uliyatiga ham dalil bu. Hal yastavi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun? Alloh taolo oyatda aytgan. Biladigan zotlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'ladimi degan? Ko'pchilik bu oyatda ilmni fazilatiga dalil qiladi, to'g'ri? Xuddi shuningdek mas'uliyatiga ham dalil. Xuddi shuningdek azobda ham biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'lmaydi. Bilmaydiganlarga azob yengilroq bo'lishi mumkin, lekin biladiganlarga ikki barobar azob bo'ladi. Shuning uchun mana o'tgan ummatlarda Alloh bizga buni ko'rsatib bergan. Fotiha surasi hammamiz o'qiymiz. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim valad-dollin. Bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgin deymiz. Bu to'g'ri yo'lki sen o'zing ne'mat bergan zotlar yo'li. Ularki g'azab ham qilinmagan, adashganlar ham emas. Shu g'azab qilinganlar va adashganlar kim? G'azab qilinganlar Rasululloh aytganlarki al-maghdubu alayhim al-yahud. G'azab qilinganlar bular yahudlar deganlar. Va dollin adashganlar esa an-nasoro nasroniylar deganlar. Endi o'zingiz qarang. Adashganlik og'irroqmi? G'azab Alloh tomonidan g'azab bo'lgan og'irroqmi? Albatta Alloh tomonidan g'azab bo'lgan og'irroq. Nega yahudlarga g'azab qilinyapti-da, nasroniylarga zalolatda ular adashgan deyilyapti? Ya'ni ulardan ko'ra yengilroq ularning go'yoki hukmi. Nega? Chunki yahudlar bilardi. Nasroniylar bo'lsa, Iso alayhissalom qoshga osilganda yurdi uni haligacha. Lekin baribir kofir. Faqat bilmaydigan kofir. Yahudlar esa bilimdan kofir edi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda yahudlarni eshakka o'xshatdi. Nasroniylarni eshakka o'xshatmadi. Masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himar yahmilu asfara. Ustlariga Tavrot tashlanganda shuni yukini ko'tarmaganlarning misoli bir eshakning misoliga o'xshaydiki, ustida kitoblar ko'tarib yurgan eshakka o'xshaydi degan. Demak, bir inson uni boshidan kitoblar sochilinsa, hamma narsani o'qib tashlasa, ilmni olsa, lekin yurmasa, xuddiki bir ustiga kitob otilgan eshakka o'xshatilyapti. Eshakni ustiga kitob otib qo'ysangiz nima manfaat bo'ladi? Qiynalib ko'targan qoladi xolos. Azob chekkan qoladi kitobdan. Ana bu inson ham xuddi shunaqa. O'qisa, o'rgansa, lekin amal qilmasa, ustiga shu tushgan uni mas'uliyati qoladi xolos. Bir oyatda qarang. Ilm berilgan insonlarni eshakka o'xshatgan bo'lsa amal qilmaganda. Boshqa bir oyatda esa shunaqangi ilm berilganini amal qilmaydiganlarni itga ham o'xshatgan. Vatlu alayhim naba allazi ataynahu ayatina fansalaha minha fa'tba'ahu ash-shayton fakana min al-ghawin. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ. Odamlarga tilovat qilib bering. Bir kishining qissasiniki, biz unga oyatlarimizni ta'lim bergan edik. Bu esa undan yuz o'girdi. Natijada shayton uning izidan tushdi degan. Qarang, oyat hadis kelgandan keyin inson shu zahoti amalga kirishmasa, dangasalik qilibmi, kibr qilibmi, hasad qilibmi, amalga kirishmasa izdan shayton tushadi. Orqangizdan odam tushdi. Dushman tushdi orqangizdan. Fatbahu shayton. Shayton orqasidan tushgan odam kim bo'ladi? Fakanna minal g'awin degan oyat davomida aytayaptiki, natijada shu zahoti bir adashganlardan bo'ldi deyapti. Orqangizdan dushman tushgandan keyin bu dushmanki ashaddiy sizni dushmaningiz, rahm qilmaydigan dushman shayton orqangizdan tushdi, siz tamomlisiz degani. Fakanna minal g'awin deyapti shuning uchun. Bu odam adashganlardan bo'ldi.
Endi adashganlardan bo'lgandan keyin bu oyatlarda ta'lim olgan insonning misolini qarang. Famasaluhu kamasalil kalb deyapti endi. Uning misoli bir itning misoli deyapti. Unga hamla qilsang ham tilini osiltirib turaveradi, o'z holiga qo'ysang ham tilini osiltirib turaveradi. Ya'ni unga ilm bersang ham o'zgarmaydi, bermasang ham o'zgarmaydi degandek go'yoki. Endi shu misollardan inson o'zgara va ko'rmasligi kerak. Shuning uchun aytayapmizki, biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'lmaydi. Bir bilmaydigan bir johilni bunaqangi itga yoki eshakka o'xshatmagan bo'lishi mumkin, lekin ana shu bilib turib amal qilmaydigan odam shunga o'xshatgan. Inson Alloh taolodan yordam so'rash kerak. Hidoyat sizga kelgan, endi yordam so'rashligingiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun ham Muozga aytganlar. Inni uhibbuka ya Muaz. Ey Muaz, men seni yaxshi ko'raman. Har namozdan keyin mana bu duoni tark qilma deganlar. Allohumma a'inni ala zikrik va shukrik va husna ibadatik. Allohim menga madad bergin. Seni zikr qilishga, senga shukr qilishga va senga chiroyli ibodat qilishga degan. Demak, Allohni madadsiz qila olmaysiz. Hidoyat kelib turaveradi, lekin qila olmaysiz. Allohdan shuning uchun madad so'rang. Alloh sizga madadni unga yolvorishingiz bilan beradi. Allohga yana yolvorish bilan mana bu fursat yana beriladi inshaalloh. Alloh taolo